Joriy yilning 2-noyabr kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan video selektorda yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari ko'rib chiqilgan edi. Ushbu loyiha doirasida yiliga 200 million tub daraxt va buta ko'chatlarini ekish shu orqali shaharlardagi yashil maydonlarni hozirgi 8% dan 30% ga oshirish belgilangan. Mazkur umummilliy loyiha doirasidagi amaliy ishlar respublikamizda katta shukuh, katta shijoat bilan davom etyapti. Bugun prezidentimiz tashabbusi bilan yashil olamni saqlash, hududlarni ko'kalamzorlashtirish maqsadida yashil makon umummilliy loyihasi tatbiq etilmoqda. Avtomobil yo'llari qo'mitasi tomonidan ushbu loyiha doirasida respublikamiz bo'ylab 1 million daraxt aksiyasi o'tkazilmoqda. Unda umumiy foydalanuvdagi xalqaro davlat va mahalliy avtomobil yo'llari bo'yi shahar va qishloqlarimizga olib boruvchi yo'llar atrofiga daraxt va buta ko'chatlari ekilmoqda. Erta tongdan Toshkent viloyatining Ohangaron, Qibray, Bo'ka va Chinoz tumanlarida aksiya doirasida avtomobil yo'llari bo'yi yashil makonga aylantirilmoqda. Masalan, A373 Guliston Bo'ka Angren avtomobil yo'liga 10 dan ortiq daraxt va buta ko'chatlari o'tkazildi. Bu yerda biz o'zimizning iqlimiga moslashgan har xil turdagi ko'chatlarni ekamiz. Bu yerda viyaz, yasin, lipa, virgin archasi va perakanta kaliya ko'stanliklarini ekib parvarish qilyapmiz. Hozirgi kunda 30 mingdan ortiq daraxt ekishni rejalashtirib turibmiz. Hozirgi kunda Toshkent viloyatining barcha hududlarida ekish jarayonlari ketyapti. Aksiya ishtirokchilari M39 Toshkent Termiz avtomobil yo'lining Chinoz tumanidan o'tgan hududida ko'chat ekish ishlarini olib bordilar. Yashil hudud bunyodkorlari ushbu xalqaro avtomagistral hududida iqlim sharoitlaridan kelib chiqqan holda Eman Yapon saforasi, Katalpa, Shumtol, Pavloniya kabi daraxt ko'chatlarini ekdi. Ushbu ko'chatlar Toshkent viloyat yo'l ko'klam unitar korxonasining pitomnik ko'chat yetishtirish xo'jaligidan olib kelinmoqda. Yashil makon umummilliy loyiha doirasida Toshkent viloyat avtomobil yo'llari boshqarmasi tomonidan mana guvoh bo'lyapsiz. M39 Toshkent Termiz xalqaro avtomagistrali bo'yida ko'chat ekish jarayonlari qizg'in kechmoqda. Bu Toshkent viloyatini ko'chat ekish jarayonida iqlimiga mos bo'lgan daraxt ko'chatlari, buta ko'chatlari ekilyapti. Mana guvoh bo'lyapsiz. Eldar Sasna, yasin va katalpa daraxt ko'chatlari o'tkazilmoqda. Biz hozir mana shu jarayonlarni olib borayotgan mutaxassislar, mas'ul shaxslarni biz suhbatga tortamiz. Bugungi kunda ushbu dastur doirasida butun Toshkent viloyatini A373 Ohangaron yo'nalishimiz, M39 Olmaota Beshik Toshkent Termiz yo'nalishi, 4R20 Bo'ka Begavot Qorasuv yo'nalishimiz, 4R2 Nurafshon To'ytepa yo'nalishimizlar bo'yicha ko'chat ekish loyihasi davom etmoqda. 3-noyabrdan bugungacha 10 ming tub ko'chat ekkanmiz. Oldimizga qo'ygan barcha ko'rsatkichlarni ortiq bilan bajarishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Avtomobil yo'llari qo'mitasining Sirdaryo viloyat hududiy boshqarmasi ham ko'kalamzorlashtirishga qaratilgan dolzarb 40 kunlik ishlarda faol ishtirok etmoqda. Hududiy boshqarma tomonidan aksiya boshlangan kundan buyon mavjud 4 ta xalqaro avtomobil yo'llari bo'ylariga daraxt ko'chatlarini ekib, viloyat bioxilma-xilligini asrash, yashil olamni kengaytirishga o'z hissalarini qo'shmoqda. Xususan M334 Toshkent Dushanbe xalqaro avtomobil yo'lining 120-125 kilometrlar oralig'ida yerga ko'chat qadash tadbirlari o'tkazildi. Mutasaddilar ko'chatlarni Sirdaryo viloyatining iqlimiga mos holda tayyorlab, biogomus va amafos mineral va organik o'g'itlar bilan oziqlantirmoqda. Ushbu aksiya mobaynida viloyat avtomobil yo'llari boshqarmasi tomonidan 20 mingdan ortiq katalpa, yasin, qayrag'och, yapon saforasi kabi daraxt va buta ko'chatlarini ekish rejalashtirilgan. Ko'chatlar asosan Sirdaryo viloyat Boyovut tumanida joylashgan Sirdaryo yo'l ko'klam unitar korxonasiga tegishli bo'lgan ko'chatxonadan olinmoqda. Ko'chatxonaning bugungi kundagi hisobini chiqarganimizda 25 mingdan oshiq tayyor ko'chatimiz bor. 200 mingdan oshiq ko'chatimiz parvarishlash jarayonida turibdi. Biz o'zimiz uchun Sirdaryo viloyatidan 2 ta yo'nalishni dastur qilib oldik. Ya'ni Sirdaryo viloyatidan Sirdaryodan to Dashtobod yo'nalishi va Jizzax shahar yo'nalishini olganmiz. Avtomobil yo'llari qo'mitasi tarkibidagi barcha hududiy boshqarma va tashkilotlar tomonidan joriy yilning 10 dekabr sanasiga qadar yashil makon umummilliy loyihasi doirasida belgilangan tadbirlar amalga oshiriladi. Shu orqali atrof muhit musaffoligi va yashil olamni kengaytirishga o'z hissalarini qo'shadi. Manzarali va mevali ko'chatlar ekish bo'yicha dolzarb 40 kunlik tadbirlarda Surxondaryo viloyatida 16 ming tub daraxt ekish rejalashtirilgan. Angor tumanida umummilliy loyiha doirasidagi ko'chat ekish, bog' yaratish ishlarida nafaqat viloyat, tuman va shahar hokimligi, balki barcha davlat va nodavlat tashkilotlari rahbarlari va xodimlari, aholi vakillari, nuroniy va yoshlar faol ishtirok etishdi. Ob-havo noqulayliklariga qaramasdan shu kunning o'zida Angor tumanida 10 ming 607 tub turli daraxtlar ekildi.
Viloyatimizda ham yashil makon loyihasi doirasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Iqlim sharoitidan kelib chiqib Angor tumaniga qarag'ay sasnasi 2000 ta, 2.5 mingga yaqin majavenik archa daraxtlarimiz, 2000 ta o'rik daraxti, 1000 tadan ziyod jida daraxt ko'chatlari ekildi. Daraxt ko'chatlarimizni ko'paytirishdan maqsad aholimiz salomatligini asrash, iqlim bilan bo'layotgan bog'liq muammolarni yaxshilash maqsadida o'tkazilayotgan bu loyihalar xuddi o'zimizdek yoshlar bilan birgalikda ushbu nihollar ham ko'karib, vatanimizni ko'rkamlashtirishga, ko'kalamzorlashtirish ishlarini jadallashtirishga foyda bo'lib keladi degan maqsadda barchamiz faol ishtirok etmoqdamiz. Viloyatni obod maskanga aylantirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari vohaning barcha hududlarida davom etadi. Albatta, yashil makon umummilliy loyihasi doirasida amalga oshirilayotgan bu kabi ezgu ishlar natijasida kelgusida tumanning barcha hududlari yashillikka burkanib ekologik musaffolikka erishiladi.